Salom do'stlar, sizlar bilan har doimgidek Sardor Davroni. Kanalimda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmasini bosishni unutmang. Kundan-kunga qiziqarli videoroliklar chiqarishda davom etaman. Har haftada yangi videoroliklar joylab borishga harakat qilaman. Bugungi videomiz ham juda ham qiziqarli, mantiqiy va detektiv savollardan iborat. O'zingizning qanchalik topqir va zukko ekanligingizni tekshirib ko'ring. Kommentariyada izohlarda nechta savolga javob topganingizni ham yozib qoldiring. Bu biz uchun juda ham qiziq. Unda biz videoni boshladik. Tunda muzeyda o'g'irlik sodir bo'ldi. Muzeydan qirolning qilichi hamda savutlarini o'g'irlab ketishgan edi. O'g'irlikdan keyin militsiya xodimlari ahranikdan o'g'rini ko'rgan yoki ko'rmaganini so'radi. Shunda o'sha kungi tunda qarorlik qilgan muzey xodimi o'g'rini tasvirlab berdi. Siz topishingiz kerak bo'lgan savol ushbu rasmdagilar bilan ichidan o'g'rini toping. Vaqt ketdi. Birinchi savolning javobini topdingiz deb o'ylaymiz. Mana bu e'tibor qilgan bo'lsangiz, rasm ko'rsatildi. O'sha rasmda sizga hammasi aytib o'tilgan edi. Ikkinchi savolimiz: Jon ko'chada ketayotib chuqurga tushib ketdi. Unda chuqurdan chiqib olish uchun bitta tosh va ikkita g'ish bor. Toshning ustiga g'ishni qo'yganda o'rtacha 25 cm Jonning qo'li chuqurdan chiqish uchun yetmay turibdi. Biz topishimiz kerak bo'lgan savol: qanday qilib Jon chuqurdan chiqib ketishi mumkin? Vaqt ketdi. U g'ishlarni gorizontal holatda qo'ygan edi. Agar ikkala g'ishni ham vertikal holatda qo'yganda chiqib ketishi mumkin edi. Bu savolga ham to'g'ri javob bergan bo'lsangiz, like bosib kommentariyada yozib qoldiring. Diqqat, keyingi savol. Bu savolimiz detektiv savol, anchagina mantiqiy savol. Savolning javobini to'g'ri topishga harakat qilib ko'ring. Viktoriya yomg'irli tunda ko'chadan ketayotganda bir o'g'ri uning sumkasini o'g'irlab ketdi. Va undan keyin u politsiyaga murojaat qildi. O'g'rilarni topishga harakat qilishini aytdi. Politsiya xodimlari gumonlanuvchilar ichidan o'sha vaqtda shaharda bo'lgan 3 kishini so'roq qilishyapti. So'roq qilishlarda birinchisi aytdi: gumondorlarning birinchisi o'sha paytda o'g'irlik sodir bo'lgan paytda uyda yotganini aytdi. Gumondorlarning ikkinchisi ko'chada rasm chizayotganini aytdi. Gumondorlarning uchinchisi esa umuman boshqa shaharda bo'lganini aytdi. Biz topishimiz kerak bo'lgan savol: sumkani kim o'g'irlagan deb o'ylaysiz? Vaqt ketdi. Bu savolga ham to'g'ri javob bergan bo'lsangiz, qoyil. Sumkani ikkinchi gumonlanuvchi shaxs, ko'chada rasm chizib turgan shaxs o'g'irlagan edi, chunki yomg'irli tunda rasm chizishning iloji yo'q ko'chada. Bu savollarga to'g'ri javob bergan bo'lsangiz, kommentariyada izohlarda albatta yozib qoldiring. Sizlar bilan Sardor Davronov bo'ldi. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha.